Qarang, o'tirish qilyapsiz, qatnashasizmi, yo'qmi? 31 dekabr kuni. Birinchisiga keskan apa. Birinchisiga keskan shilla, qatiqlik, ikkinchisiga echkini go'shtidan bo'lgan qaynatma sho'rva, uchinchisiga moshlik pirashka qilamiz, bo'rsoq qilamiz, 4 ta jalaqan olamiz. Keyin boynak bir jildoq arzon suv borka, Qo'rg'on yo'liga sotadi. Shundan bitta yashil, bitta qizil, bitta sariq olamiz. Opa aytayapti, men uyimga qila olmayman, to'zib qoladi. Hamma bolasi bilan kim narsalarni sindiradi deyapti. Xatchani uyiga qilamiz. Xatcha yeri uyini remont qildi. Qiz deganlarga kelib, yangi yil qiladi deb. Shu moshlik pirashka qilamiz, keyin yoqqa qovurib ko'chaga chalpak qilamiz. Taomlarimiz shu bo'ladi, shu bilan yangi yil o'tadi. Erkin aka qorbobo bo'ladi, Baxtigul opa qorqiz bo'ladi. Malika sovg'a tarqatadi. Qiyom bo'laman, ayiq bo'laman, uyolmog'iz bo'laman dedi. Keyin kolonka qo'yamiz nimani o'rtasiga, balon yoqamiz, ichiga 4 ta o'tin tashab, shu bayram qilmoqchimizda. Qo'shilayotganlar bo'lsa, hozirdan inoqsin, raspiska qilamiz. Baxtigul opa mosh olaman deyapti. Mosh 10 boynagi qatiq menan deyapti. Endi jalaqand, mayiz, chalpak Malika olsa, bir jildoq suvni men olaman. Agar qo'shilsangiz, echkini go'shtini topib kelishingiz kerak. Ziyoda qaynatma sho'rva qilamiz.